assalomu alaykum aziz va qadrli obunachilar sizlar bilan har doimidek doktor sabirov azizlar oldindan uzr so'rayman e, yana aytib o'taman bu videoroliklarimiz shu ko'rinishda bo'ladi albatta to'g'ri tushunasiz degan umiddaman hozir imkoniyatim e, video olishga bo'lmayapti vaqtim ham bo'lmayapti meni to'g'ri tushunasiz degan umiddaman azizlar lekin shunday bo'lsa ham sizlarga mana shu juda ham foydali video roliklarimizni chiqarishga harakat qilaman albatta qo'llab quvvatlaysiz degan umiddaman mana shu video tagiga layk bosib o'zingizni qiziqtirgan savollarmi o'zingizni qiynayotgan savollarmi yozib qoldirishingiz mumkin albatta o'qib chiqib javob berishga harakat qilaman agarda kanalimda yangi bo'lsangiz kanalimga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying azizlar bu sizga bizni keyingi videoriklarimizni o'tkazib yubormaslikka yordam beradi bugun sizlar bilan organizmga eng kerak bo'lgan to'rtta vitamin haqida gaplashib o'tamiz azizlar bu vitaminlar organizmga nima uchun kerak va qaysi mahsulotlar tarkibida uchraydi shuni sizlarga bugun aytib o'taman qani bo'lmasa ketdik azizlar unda boshladik azizlar <Sessizlik> birinchisi bu vitamin a bu vitamin organizmdagi moddalar almashinuvi va teri tarkibini yaxshilaydi bundan tashqari a vitamini infeksiyalarga qarshi kurashib ko'z nurini saqlaydi bu vitamin qaysi mahsulotlarda bo'lishi mumkin birinchisi bu baliq yog'i jigar tuxum sarig'i sut va qaymoq tarkibida uchraydi albatta siz bu mahsulotlarni iste'mol qilsangiz sizda vitamin a yetishmovchiligi uchramaydi keyingisi bu vitamin b 9 vitamin b 9 ning yetarli darajada bo'lishi nosog'lom bola tug'ilishining oldini oladi olimlarning aytishicha bu vitamin umurtqa bilan bog'liq muammolarga chek qo'yadi va bolada asab tizimi yaxshi rivojlanishida ishtirok etadi b to'qqiz vitamini nimalarda uchraydi ya'ni qaysi mahsulotlarda ko'p uchraydi birinchisi bu ko'katlar guruch yong'oq banan apelsin shaftoli qovun qovoq qo'ziqorin tuxum sarig'i va sut mahsulotlar tarkibida uchraydi keyingi vitaminimiz azizlar bu vitamin ye ye vitaminini yoshlik vitamini deb ham atashadi u tolalarning qarishini sekinlashtiradi tromb paydo bo'lishiga yo'l qo'ymaydi soch va teri tarkibini yaxshilaydi ayollarda ye vitamini yetishmasligi tufayli hay sikli maromda bo'lmasligi mumkin bu vitamin qaysi mahsulotlarda uchrashi mumkin albatta bu o'simlik yog'larida ya'ni zaytun kungaboqar shunga o'xshash yog'larda ko'p uchraydi keyingisi bu ko'katlarda bug'doyda ko'k no'xat yong'oq va pomidorda ye vitamini juda ham ko'p hisoblanadi keyingi vitaminimiz bu vitamin pp ya'ni bu vitamin teri torilariga kuch bag'ishlaydi terining rangiga ta'sir qiladi va kislorod bilan ta'minlashda ishtirok etadi soch ildizini baquvvat qiladi yaralarning tez tuzalishiga ham yordam beradi agar sovuqda teringiz bujmayib qurib qolsa sochlaringiz to'kila boshlasa tarkibida pp p, -p, -p vitamini bor oziq ovqatlar iste'mol qilishingiz kerak bo'ladi bu oziq ovqatlar nima ya'ni birinchisi bu baliq bodom tuxum qaynatilgan go'sht albatta bularni iste'mol qilsangiz o'zingizda yuqorida aytib o'tilgan kamchiliklar o'z o'zidan yo'qoladi azizlar bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz bizni kuzatishda davom eting sizlar bilan doktor sabirov bo'ldi Biz bizga mana shu videomizga layk like, bosish va kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin xayr salomat bo'ling